Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Demak, bizga zakazlarimiz keldi. Faberlic onlayn magaziniga ro'yxatdan o'tganingizdan keyin mana shunday накладной qog'ozi sizga beriladi va bu yerda mahsulotlar narxlari, chegirma narxlari, demak, ballik sistemadagi ballaringiz hammasi ko'rsatib turilgan bo'ladi. Bemalol siz ham onlayn magazinga qonuniy a'zo bo'lishingiz mumkin. Bizda новинка гиалуронка seriyasini juda ko'pchilik yaxshi ko'rib ishlatadi. Aynan гиалуронка seriyamizdan gialuronli piling gel скатка larimiz, demak, наличие da. Bemalol buyurtma bersangiz bo'ladi. Hamyonbop va yuzingizdagi, demak, o'lik terilarni ajratib berib, siz yuzingizni tiniq, chaqaloq terisiday yumshoq, mayin holatga keltirib qo'yadi. 90 689 45 raqamiga Telegram, WhatsApp orqali bog'lanasiz. Bu mahsulotni ishlatish tartiblari, qancha vaqt ishlatishingiz kerak va hamma yo'l yo'riqlari o'rgatiladi. И birinchi marta ishlatishdayoq effektini sezasiz. Tavsiya qilaman, tezda buyurtma berishga ulguring.